بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الخاص مخصوص درس افعل باب سلاسي مزيدنك برينش بابنا بيرودلر افعل افعل يفعل افعل مانا شنو نظرد تتيطلر فيلر برنيش مقصد افعل بابي كوچرلد يعني فيلر سلاسي مجردتن سلاسي مزيدنك افعل بابي برقانش مقصد لرد قرب كوچرلد ديطلر برنس ارتمسس يعني لازم fe'llarni o'timli fe'lga, mutaaddi fe'lga aylantirish uchun zahaba ketdi, azhaba ketkazdi mana. Af'ala yuf'ilu af'il if'alun. Shunday-a? Demak, tushunarli bo'ldi. Silosiy mujarratda lozim fe'l bo'lsa, uni mutaaddiga aylantirmoqchi bo'lsak, silosiy mazidning birinchi if'ol bobiga o'tkazamiz. Faqat bitta qilinmishga o'tuvchi fe'l ifol bobiga ko'chirilsa ikkita qilinmishga o'tuvchi fe'lga aylanadi. Mana labisa faridun qamison. Farid ko'ylakni kiydi mana. Silosiy mujarratda bu. Ana endi bu bitta qilinmishga o'tadi. Nimani kiydi? Ko'ylakni. Ana endi ikkita qilinmishga o'tkazishni xohlasak, ifol bobiga ko'chiramiz. Albasa af'ala vaznida albasa faridan qamison. Faridga Farid ko'ylakni kiydi bo'lsa, bu yerda Faridga ko'ylakni kiygizdi bo'ladi. Ikkita qilinmishga o'tadi bu yerda. Mana bunday qilaylik. Albasa Zaydun qilaylik. Albasa Zaydun Faridan qamison. Zayd Faridga ko'ylakni kiygizdi bo'ladi bu yerda. Demak, silosiy mujarratdan mujarratda bitta qilinmishga o'tadigan fe'lni ikkita qilinmishga o'tkazmoqchi bo'lsak, if'ol bobiga ko'chirar ekanmiz. Aslida ikkita qilinmishga o'tuvchi fe'l bo'lsa-chi, silosiy mujarratni o'zida nima bo'ladi? If'ol bobiga ko'chirilishi bilan uchta qilinmishga o'tuvchi fe'lga aylanadi. Agar silosiy mujarratning o'zida ikkita qilinmishga o'tadigan bo'lsa, if'ol bobiga ko'chirilsa, uchtaga aylanadi o'sha fe'l. Bo'ldi. Faqat vazirlari, harakatlari o'zgaradi. Alima sa'dan ayniman. Sa'dni olim deb bildi. Bu yerda a'lama faridan sa'dan ayniman. Faridga sa'dni olim deb tushuntirdi, bildirdi mana. Bitta, ikkita, uchta. O'zi silosiy mujarratda ikkita qilinmishga o'tar edi. Silosiy mazidning if'ol bobiga ko'chirilgandan keyin uchta qilinmishga o'tib ketdi mana. Ikkinchisi, fe'ldan tushunilgan vaqt paytga kiruvchining kirganini, o'sha vaqtda bo'lganini ifodalaydi. Asbahal maridu. Kasal tong pallasiga yetdi mana. Fe'ldan tushunilgan vaqt paytga kiruvchining kirgani mana. Kasal nima qildi? Tong pallasiga yetdi. Amsal musafir sayoh. Sayoh kechga yetdi mana. Fe'ldan tushunilgan vaqt paytga kiruvchining kirgani, sayyoh nimaga yetdi? Kechga yetdi. Kasal nimani pallasiga yetdi? Tong pallasiga yetdi. Uchinchisi, bir joyni ko'zlash, biror shaharga borishni qasd qilish ma'nosida ifodalaydi. Aroqa Iroqqa borishni qasd qildi. Amsoro Misr tarafiga jo'nadi mana. Misrun Misru, bu Misr shahri. Ana endi Misrga borishni xohlasa, if'ol bobiga ko'chiradi. Amsoro af'ala vaznida Misr tarafga jo'natdi. Iroq bu shahar nomi bo'lsa, endi shaharga borishni qasd qilgan bo'lsa, a'roqo devorida bo'ldi. Oson. Xo'p, 4-chi, asl fe'ldan tushunilgan sifatga qiluvchining ega bo'lgani anglanadi. Atafalat Fatima. Fatima bolali bo'ldi. Alhamma Zaydun. Asl fe'ldan tushunilgan sifatga qiluvchining ega bo'lgani anglatadi. Asli fe'ldan tushunilgan sifatga qiluvchining ega bo'lgani anglatadi. Atfalat mana Fatima tu Fatima bolali bo'ldi. Ya'ni bolali bo'ldi deyaptilar. Ana shu Fatima bolali bo'lishni nima bo'ldi? Bolali bo'lishlik sifatiga ega bo'ldi. Alhamma Zaydun Zayd go'shtdor bo'ldi. Mana Zayd go'sht bo'lish sifatiga ega bo'ldi. Go'shtdor bo'lish sifatiga ega bo'ldi. Demak, asli fe'ldan tushunilgan sifatga qiluvchining ega bo'lgan anglatadi. Atfalat Fatima, Fatima bolali bo'ldi. Alhamma Zaydun Zayd go'shtdor bo'ldi. Xo'p, 5-chisi qilinmishni bir sifat va holatda topganini bildiradi. Abxaltu Mahmudan. Mahmudni baxil deb topdim. Qilinmish bu yerda Mahmud.
bir sifat yoki holatda topgani bildiradi. Mana baxillik holatida topdim. Baxillik sifati bor ekan unda. Mahmud baxil deb topdim Mahmudni. Baxil ekanini bilib oldim mana. Uning sifatini bildim. Baxil sifati bor ekan. Ahmad tu kariman. Karimni maqtovga munosib deb topdim mana. Maqtovga munosib deb topdim. Sifat va holatni topganini bildiradi. 5-chisi, 6-chisi bir narsaning vaqti yetganini ifodalaydi. Ahsoda. Ahsoda zanu'un. Ekinni yig'ishtirish vaqti yetdi mana. Bir narsani vaqti yetganini ifodalaydi. Ahsada zara'u ekinni yig'ishtirish vaqti yetdi. 7-chisi fe'ldan tushunilgan holat yoki sifatning yo'q qilingani, ketkazilganligini anglatadi. Fe'ldan tushunilgan holat yoki sifatning yo'q qilinganini, ketkazilganini anglatadi. Ashkaytu solihan. Solihning kasalini, shakvosini yo'qotdim mana. Fe'ldan tushunilgan holat yoki sifatning yo'q qilingani. Nimani yo'q qilyapti? Solihning kasali, shakvosini yo'qotdim mana. Ketkazilganligini anglatadi. Ashkaytu solihan. Solihning kasalini yo'qotdim. Deyaptilar. Xo'p, mana shu ifol bobidagi ma'lumot edi. Keyingi dars تفعيل بابك وتريك أمس بونك درشنا عبارة والله أعلم بالصواب.